Navbatdagi savol. Ustoz, yangi namozga kirgan erkak ayollarga nasihat qilsangiz, shoyat ularning namozga qiziqishlari yanada ortsa va namozning ahamiyatini yanada yaxshiroq tushunishsa. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah va ba'd. Haqiqatda bu yangi kirganlarga ham, eskilarga ham hammamiz uchun bir eslatma. Namoz juda ham muhim narsa. As-salatu khayru mavdu'. Usmon roziyallohu anhu aytganlari kabi namoz eng yaxshi qo'yilgan narsa. Biz bu hayotdan olib ketayotgan narsamiz shu ibodatimiz, amalimiz, qiyomat kunida birinchi so'ralinadigan narsalardan namoz. Alloh taolo aytadiki: "Va innaha lakabiratun illa alal khoshi'in." Namoz juda og'ir ish. Illo Allohdan qo'rqqan odamlar uchun yengil bu. Alloh xolasa bu narsa yengil qilib qo'ysa oson bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, biz bilan ana ularning o'rtasida, ana ular deb kofirlarni aytgan. Ularning o'rtasidagi farq namoz deganlar. Ya'ni mo'min odamda namoz o'qimaydigan bo'lishi tasavvur qilinmaydi. Munofiqlarda Alloh taolo aytgan paytda "Vala ya'tuna solata illa va hum kusala." Namozga ular dangasalik bilan keladilar deb aytgan. Namozda dangasalik bilan o'qiydigan, xayoli joyida bo'lmaydigan, namozni yomon ko'radigan, yoqtirmaydigan odamning qalbida nifoq bor degani. Mo'min odam agar qalbi musaffo bo'lsa namozni yaxshi ko'radi. Mo'min odamni namoz o'qimaydigan bo'lishini ulamolar tasavvur qilisha olmagan. Va buni vujudi bo'lmagan, sahobalar davrida, tobiinlar davrida buni vujudi bo'lmagan, namoz o'qimaydigan odam bo'lmagan. Mo'min odam degani namoz o'qiydigan odam degani. Mana Fir'avnda sehrgarlar haqida Alloh taolo aytganda, Fir'avn sehrgarlari Musa alayhisolamning haqligini ko'rgan zahotiyoq fa ulqiya as-saharatu sajidina qalu amanna bi robbil alamin. Robbi Musa va Harun. Ular iymon keltirdik deyishdan oldin sajdaga yiqilib, sajdada aytayapti, biz iymon keltirdik deb. Hali og'zidagi iymon kalimasini aytishdan oldin amalda sajdaga yiqilyapti. Mana bu iymon. Iymon odam ichidan portlagandan keyin inson sajda qilmay tura olmaydi. Qayta ko'p sajda qilayotgan bo'lib qoladi. Ko'p namoz o'qiydigan, ya'ni namozlar, nafillarni ko'p o'qiydi, Allohga yaqinlashgisi kelaveradi. Bu iymondan bu. Mana shuning uchun buni ahamiyati juda ham katta. Biz olib ketayotgan narsamiz namoz hammamizda ham. Mana shu narsaga ko'proq e'tibor berishimiz kerak. Alloh taologa bog'lanib, ko'proq duo qilib, bu umr juda ham qisqa bo'lgan narsa. Ana mana deguncha qarasangiz, yoshingiz bu yerga kirib, hayotda bir narsasini ko'rib ko'rmay odam o'tib ketib qolar ekan. Shuning uchun bugungi kundagi hozir nafas kirib chiqishi g'animat ekan, eng katta e'tibor berishimiz kerak bo'lgan namoz bo'ladi. Alloh hammamizni muvaffaq qilsin, namozda sobit qadam qilsin. Allohumma amin.